Bolalik, shirin orzular, samimiy ezgu niyatlar pallasi. Undagi samimiylik yillar o'tsa-da kishi qalbidan chuqur o'rin egallab boraveradi. Bugun o'sha beg'ubor yoshlik davrlaridanoq ichki ishlar organlari safida xizmat qilishni orzu qilgan, bora-bora bu orzusi aniq maqsadga aylanib, bugungi kunda Termiz tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi inspektori katta leytenant G'ayrat Abdurahmonovning kasbiy faoliyati haqida so'z yuritmoqchimiz. Maktabda o'qib yurgan vaqtlarim shu ichki ishlar organi xodimlarini forma kiyib yurganligini ko'rib, ularga shu ichki ishlar organlari sohasiga qiziqish uyg'ongan menda. Undan tashqari qo'shnilarimiz bor edi, shu ichki ishlar organlari sohasida ishlaydigan. Ular ishdan kelgan vaqtlari ularni ko'rganman, havasim kelgan. Maktabni tamomlab, keyin muddatli harbiy xizmatga borganman. Muddatli harbiy xizmatda oliy o'quv yurtiga kirish uchun imtiyozlarni olganman. Keyin oliy o'quv bilim yurtiga o'qishga kirdim. O'qishni tamomlab, shu o'zim o'qib bitirgan maktabga o'qituvchi bordim. O'qituvchilik kasbi ham sharafli kasb. Dadam rahmatli ham o'qituvchi bo'lgan. Shunday bo'lsa-da, lekin men o'zim yoshligimdan orzu qilgan ichki ishlar organlariga ishga kirish ishtiyoqi menda so'nmaganda, shu sababli 2020-yil ichki ishlar organlari sohasiga kirish uchun o'z hujjatlarimni topshirdim. Shundan keyin u yerda jismoniy tayyorgarlik va psixologik testlarni a'lo baholarga topshirib ishga qabul qilindim. Oliygohni tamomlagach, o'zini o'qituvchilik sohasida sinab ko'rgan qahramonimizni kun sayin organ sohasiga bo'lgan ishtiyoq tinch qo'ymadi. 2 yillik faoliyatdan so'ng G'ayratjon Abdurahmonov ichki ishlar tizimiga ishlash istagini bildirdi. Nazariy va amaliy sinovlarni namunali topshirgan qahramonimiz ilk ishga qabul qilingan kunlarni shunday yodga oladi. Ichki ishlar organlariga qabul qilinding degan so'zni eshitib, ishonasizmi? Hozir nima desam bo'ladi? Siz o'zingiz hayotingizda bir ezgu orzu niyat qo'yasiz, bir marra qo'yasiz. O'sha siz orzungizga yetsangiz, qo'ygan marraga yetsangiz, u qanday his-hayajon, qanday his-tuyg'ular bo'lib o'tishini so'z bilan ta'riflab bera olmaysiz-da. Bu ichki ishlar organlariga qabul qilinganini birinchi bo'lib onamga telefon qilib aytganman. Onam ham yig'lab yuborgan, tabriklab. Ichki ishlar organlarida dastavval ishga kirgan vaqtim o'zining oz-moz qiyinchiligi bo'lgan, mashaqqati bo'ladi. Ichki ishlar organlarida ustoz shogird an'anasi hali ham bor. Shu qiyinchilik ko'nikma hosil qilishimiz uchun shu ustozlarim ancha yo'l yo'riq ko'rsatgan, ish o'rgatgan. Undan tashqari boshliqlarimiz ko'maklashgan. Oilam meni qo'llab-quvvatlagan, yaqinlarim. Mana shu darajagacha kelishimga onamni duolari, yaqinlarimni qo'llab-quvvatlashi katta rol o'ynagan. Ichki ishlar organlari sohasi mashaqqatli kasb, zahmatli kasb, shu barobarida sharafli kasb. Kasbiga bo'lgan sadoqat, jamoa bilan hamjihatligi sabab qahramonimiz kishilar qalbidan chuqur o'rin egallagan. 5 yillik xizmati mobaynida jinoyat sodir qilib, jazodan qochib yurgan qidiruvdagi shaxslarni ushlaganmiz. O'g'irlik jinoyatini sodir etayotgan vaqtda o'g'irlarni ushlaganmiz. Bu paytlar siz qandaydir o'zingizdan, kasbingizdan g'ururlanib ketasiz. To'g'ri, uyga kech boramiz ba'zida uyga bora olmay qolamiz xizmat yuzasidan. Bunday vaqtlar ham bo'ladi, lekin oiladagilarim, uydagilarim to'g'ri tushunishadi. Siz ishlayotgan mahallani muhitidan kelib chiqib, u yerning odamlaridan kelib chiqib, siz ham shu odamlarga moslashishingiz kerak. Xuddi mana shu mahallada avvaldan yashab yurganday. Mana shunday ichga kirishib ketsangiz, o'sha mahallada o'z o'rningizni topasiz. Ichki ishlar organlari xodimidan qo'rqish kerak emas. Sizni yordamchi deb bilish kerak, himoyachi deb bilish kerak. Shundagina siz mahallada o'z o'rningizni topasiz, odamlarning mehrini qozonasiz. O'z kasbimni yaxshi ko'raman. Qancha qiyinchilik bo'lmasin, o'zim yoqtirgan, o'zim tanlagan kasb bo'lganligi uchun
qiyinchiliklar ko'p bilinmaydi. Kechani kecha, kunduzni kunduz demay xalq farovonligi, mahallalar osoyishtaligi yo'lida xizmat qiluvchi ana shunday jonkuyar, fidoyi, asosiysi yuragida kasbiga bo'lgan muhabbat jo'sh urib turguvchi G'ayratjon Abdurahmonov kabi organ xodimlari bor ekan, jamiyatimizda tinchlik, xotirjamlik barqaror bo'laveradi.